Moskvaning markazida italiyalik tadbirkorni o'g'irlagan 4 ta shaxs qo'lga olinishdi. Ularning ichida O'zbekiston fuqarolari ham bor. Rossiyada 2024-yilda mehnat muhojirlarining oyliklari 38% oshdi. Rasmiy ma'lumot. Moskvada Ukraina gerbli mayka va kepka kiygan O'zbekiston fuqarosiga shtraf qo'yildi. Rossiyaning ichki ishlar vaziri Kolokoltsev mehnat muhojirlar sodir qilayotgan jinoyat ishlarining soni kamayib kelayotganligi haqida rasmiy ma'lumot berdi. Krasnodarda va Moskovskiy oblastida katta reydlar bo'lib o'tdi. Moskvada ikkita O'zbekiston fuqarosi Pokrovskaya Streshnevo parkida bir erkak kishini urib, uni ayolini zo'rlashdi. Rossiyada bu yili rus tili bo'yicha imtihonlarni topshira olmagan chet el fuqarolarining soni 3%dan 30%gacha oshdi. Tataristonda joylashgan ish beruvchilar O'zbekistonda ishchilarni qidirishmoqda. Rossiyada yiqilib belini sindirgan mehnat muhojir ayol Saxovat fondi yordami bilan vatanga qaytarildi. Moskvada o'zbekistonlik kranavshik kuchli issiqdan vafot etdi. O'zbekistonlik va tojikistonlik mehnat muhojirlar tomonidan qayta tiklangan Mariupol ko'rsatildi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun 7-iyul va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin sizlardan iltimos, podpiska bosib qo'yinglar, hali bosmagan bo'lsangiz. Biz uchun bu juda ham muhim. Katta rahmat. Birinchi yangilik Moskvadan keldi. Bu yerda bir necha kun oldin bir italiyalik tadbirkor Moskvaning markazidan o'g'irlandi. Shahardagi kameralardan ko'rilyapti. Shu yerda 4 ta shaxs bu tadbirkorni kuch bilan itarib o'g'irlab ketishyapti. Tadbirkorning yaqinlari politsiyaga shu zahot murojaat qilishgan va tezkor qidiruv harakatlari natijasida 4 ta shaxs qo'lga olindi. Bu 4 ta shaxslardan 3 tasi dog'istonlik bo'lib chiqdi va bittasi O'zbekiston fuqarosi bo'lib chiqdi. Men o'z tajribamda bir nechta marta guvoh bo'lganman, shu o'zbekistonlik, tojikistonlik yigitlar shu Rossiyadagi kavkazlik bo'ladimi, rossiyalik bo'ladimi, har xil kriminal guruhlarga qo'shilishadi. Shunday kriminal harakatlarga qo'shilib, natijada qamalishadi. Endi bu yigitlarni kamida 8 yilga ozodlikdan mahrum qilishadi. 2024-yildan boshlab Rossiyada mehnat muhojirlarining oyliklari oshib kelmoqda. Rasmiy ma'lumot bo'yicha mehnat muhojirlarining oyliklari 38% oshgan. Masalan, qurilishda yilni boshida 105 ming rubl ish beruvchilar to'lashga tayyor bo'lgan bo'lsa, iyun oyida esa bu idoralar 145 ming rubl to'lashga tayyor bo'lishdi. Курьерларның айлиги эсе 90 миңдан 150 миңге ашты. Сколько зарабатываете? Около 200 тысяч. Да ну, реально? Да. Вы курьер же? Да, да. Как там много, сколько зарабатывают? Ну, день 6, 7, 8. Больше 5 тысяч, да. Каждый. Сколько часов работаете? 10-12 часов. Бошка сохаларда хам айлиглар ашып келмокта. Албатта бунга сабаб болганлиги, хозир Россияда мехнат мухожирларга нисбатан бўлаётган сиёсат. Кўриб турибмиз. Har hafta vidvoreniya, deportatsiya, patent olish problemi bo'lgan. Olingan patentlar bo'yicha shu registratsiya yoki uvidomleniye topshirish ancha qiyinlashtirilgan va hokazo sabablar. Bu reydlar boshlanishidan oldin men bir nechta marta aytganman. Bu harakatlar faqat oyliklarni oshishi, mehnat muhojirlarini Rossiyada kamayishi va natijada Rossiya fuqarolarini kambag'allashtirishga olib keltiradi. Degani ular endi shu ilgari arzon bo'lgan taksilar, dastavkalarga ko'proq to'lashga majbur bo'lishadi. O'z o'rnida Rossiyada hujjatlarni vaqtida rasmiylashtirgan, tartibga keltirgan mehnat muhojirlarining oyliklari oshib keladi. Bundan tashqari, ish beruvchilar shu ishlab chiqaradigan idoralarga xodimlar yetmaganligi uchun ularni shu ishlab chiqaradigan mahsulotlarning soni kamayadi, ularni vaqtida dastavka qilib berish olmaydi va natijada davlatga kamroq soliqlar to'lanadi. Bu degani shu mehnat muhojirlarini hozir sizlar yo'qib qo'ysanglar Rossiyadan, bu degani olam guliston bo'lmaydi Rossiya. Yo'q, naoborot. Faqat har xil problemalar ko'payib kelaveradi. Chunki bugun mehnat muhojirlarining xizmatlari Rossiyaning har bitta sohasida kerak. Nihoyat Qodirov va Xosiyatxon shu o'tgan yili Rossiyada yiqilib belini sindirgan o'zbekistonlik ayol vatanga qaytdi. Eslatib o'taman, o'tgan yili qishda bu o'zbekistonlik opamiz sirpanib yiqilib tushganlar va natijada yuromasdan qolganlar. Shu zahot Saxovat fondi bu ayolga yordam berishni qaror qilgan va natijada Xosiyatxon hozir O'zbekistondalar. Ularni eslatib o'taman, aviakompaniyalar
olib borishga rozi bo'lishmadi, chunki yotadigan kasallarni ular samolyot oddiy reyslarda olishmas ekan. Shuning uchun biz bir maxsus mashinani gaplashib, mashinada Rossiyadan O'zbekistonga yetkazdik. Agarda siz ham kelajakda Saxovat fondiga ehson qilmoqchi bo'lsangiz, siz Mir privilegiya orqali O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonga pul yuboring va promokod O'zbek tersanglar, aynan siz yuborgan pulingizdan bank bir nechta qismini shu ehson deb bizning fondimizga yuboradi. Hozir shu yerda silka chiqadi. Aynan shu silka orqali siz Mir privilegiya prilojeniyasini yuklab olishingiz mumkin. Rahmat. Keyingi yangilik Moskvadan keldi. Bu yerda 25 iyun kuni metroning Pirovo stansiyasida 37 yasharlik Xursanbek Ahmedov to'xtatildi. Uni to'xtatilish sababi u Ukraina gerbli mayka kiygan. Shu zahot uni politsiya xodimlari bo'limga olib borishgan va unga nisbatan ma'muriy protokol tuzilgan. Eslatib o'taman, hozir Rossiyaning Ukrainada maxsus harbiy operatsiyasi bo'lib o'tmoqda. Shuning uchun Rossiyada bunga juda ham diqqat bilan qarashyapti. Agar kimdir shu Ukrainaga tegishli gerbi bo'ladimi, flagi bo'ladimi kiyib chiqsa, uni shu zahot qo'lga olishadi. Shuning uchun bunday sizning kiyimlaringiz, qandaydir narsalaringiz bor bo'lsa, ularni Rossiyada hech qachon kiymang. Va bu nafaqat shu kiyimlarga tegishli, balki har xil yozuvlarga. Mana masalan vaziyat. Набил себе татуировку на шее. Я понимаю, что своим поступком я оскорбил очень многих людей, в том числе ребят, которые сейчас находятся на СВО. И прошу прощения у всех у них. Москва-да, Покровско-Стрешнево парк-то, икти Узбекистон в Хоросе, вёрда спиртлик ичимликларни истимол қилишган, ва бу парктаги бир эркакни урушган, ва ёнидаги аёлни зўрлашган. Буни кўрган одамлар полицияни чақиртиришган, ва полиция келиб бу фуқароларни шу зўрлаш ҳаракатлари устидан қўлга олишган. Улари сўзлари бўйича, улар шу спиртли ичимликларни истимол қилишган шу одамлар билан ва бу жинсий алоқа rozilik bilan bo'lgan. Lekin bu so'zlarga qaramasdan bu ayol shu ikkita O'zbekiston fuqarosi ustidan politsiyaga ariza topshirdi. Bu yigitlar endi hibsga olingan, sudlanishadi va kamida 8 yilga qamalishadi. Men bir necha marta aytganman, yana bir marta aytaman, Rossiyada siz kimdir bilan jinsiy aloqaga tushsangiz, juda ham ehtiyot bo'lishingiz kerak. Birinchi bo'lib, bu shaxsni yoshini bilishingiz kerak, voyaga yetgan bo'lish kerak va ikkinchidan bunday harakatlar faqat ikki tomonni xohishi bilan bo'lish kerakligi haqida unutishingiz kerak emas. Krasnodar va Moskovskiy oblastida katta reydlar bo'lib o'tdi. Krasnodardagi Kalinina posyolkasida katta reyd bo'lib o'tdi. Bu kafelar, obshipitlar, shu bozorlarda tashkil etildi. Natijada bez dokument turgan 31 ta O'zbekiston va Tojikiston fuqarolari aniqlandi va ularga nisbatan vydvoreniye haqida sud qaror chiqardi. Moskovskiy oblastida esa Derevnya Yakovlevodagi katta agroholdingda bez dokument ishlayotgan mehnat muhojirlari haqida ma'lumot kelgan va shu ma'lumotlar ustidan politsiya reyd tashkil etdi. Bu reydda shu dronlar, kvadrokopterlar ishlatildi. Natijada 46 ta mehnat muhojir, ko'pchiligi o'zbekistonliklar bez dokument bo'lib chiqishdi va ularga nisbatan vydvoreniye haqida qaror qilindi. Bundan tashqari, bu xodimlarga brigadir bo'lgan bir o'zbekistonlik ayolga nisbatan organizatsiya nezakonnoy migratsiya degan modda bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Oxirgi payt bu modda bo'yicha mehnat muhojirlarga nisbatan ko'p jinoyat ishlar qo'zg'atilyapti. Biz bu haqida batafsil bir video olganmiz. Albatta ko'ringlar, hoch yerdan silki chiqadi va bunday vaziyatga tushib qolmanglar. Rossiyaning ichki ishlar vaziri Vladimir Kolokoltsev mehnat muhojirlar sodir qilayotgan jinoyat ishlarining soni kamayib kelayotganligi haqida rasmiy ma'lumot berdi. В результате комплексной профилактической работы удалось закрепить тенденцию снижения количества преступлений со стороны иностранных граждан. При этом число тяжких и особо тяжких деяний в текущем году уменьшилось почти на 8%, а точнее 7,6% уменьшением мы фиксируем. Их доля в общем массиве посягательств, совершенных приезжими, также сократилась. Я называю цифры государственной статистики, а не какие-то передернутые, как это иногда у нас бывает. Это цифры официальной государственной. Бунги көпчілік харам болды, чунки бұндан олдын Россияның тергеу комитасының рахбары Бастрыкин, бұласылар бұ мегнат мұхажирларын яш көрмейдіген бір инсан. У мегнат мұхажирлар садыр қылайдыкен жинат ішларыны саны көпейіп келайдыкенлігі хақыды расми малымат берген. Отмечается рост особо тяжких преступлений, совершенных мигрантами, плюс 32%. Возрос удельный вес особо тяжких преступлений до 26%.
Rossiyada mahalliy aholi ko'pchilik savol berish boshlashdi. Kimning ma'lumoti to'g'ri? Albatta, Ichki ishlar vazirligining ma'lumoti to'g'ri. Chunki aynan Ichki ishlar vazirligi shu chet el fuqarolarini jinoyat ishlarini ro'yxatini oboradi. Men bundan oldin ham aytib o'tganman bir nechta marta. Rossiyada shu 100% sodir qilayotgan jinoyatlarni olib ko'rsak, eng ko'pi 2% bu chet el fuqarolar sodir qilayotgan jinoyat ishlari. Shu 2% ni biz ham o'rganib chiqsak, bu yerda shu 2% yarmisi bu bir chet el fuqaro boshqa chet el fuqaroga sodir qilgan jinoyatlar. Bundan tashqari eng ko'p bu narkotikka tegishli qonunbuzarliklar va bundan tashqari bu registratsiya, nezakonna migratsiya va hokazo jinoyat ishlari. Agarda biz shu og'ir qonunbuzarliklarni o'rganib chiqsak, bu og'ir qonunbuzarliklar har yili kamayib kelmoqda. Bu degani Rossiyada kimdir shu mehnat muhojirlarini mahalliy aholiga yomon ko'rsataman deb bunday noto'g'ri ma'lumotlarni tarqatmoqda. Endi Ichki ishlar vaziri bunday ma'lumot bergandan keyin xudoga shukur ko'pchilik savollarni berishni boshlashdi. Kimga va nima uchun bunday harakatlar kerak? Sizchi bu haqida nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Rossiyada rus tili bo'yicha imtihonni topshira olmagan chet el fuqarolarining soni yilni boshida 3% bo'lgan bo'lsa, hozir 30% ga yetib bordi. Bunga sabab bo'lganligi bu albatta shu rus tili imtihonlarini topshirish tizimida o'zgarishlar kiritilganligi. Bilasizlar, ilgari har bir joyda topshirsa bo'lardi, pul to'lab ham, pora berib ham bemalol shu chet el fuqarolari topshirishardi. Hozir esa shu reydlar kuchaygan, bir nechta bunday markazlarning xodimlari, rahbarlari qamaldi. Shu uchun siz Rossiyada hozir rus tili bo'yicha imtihon topshirmoqchi bo'lsangiz, tayyorlanib borishingiz kerak. Sizga shu testlardan o'tish kerak bo'ladi. Va siz bunga tayyor bo'lishingiz kerak. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bir ajoyib boksni sizlarga komandamiz nomidan tavsiya qilmoqchiman. Bu bokslarning soni juda ham cheklangan, bokslarning narxi ham arzon. Atiga 2499 rubl. Eng asosiy xarid qilgan insonlar savob ishga qo'l uradi. Sababi sotilgan boksni ayrim qismi Sahobat fondiga topshiriladi va musofirda qiynalib yurgan insonlarga yordam bo'ladi. Xarid qilish uchun opisaniya orqali o'ting. Dostavkamiz Rossiyaning barcha shaharlariga mavjud. Tatariston hukumatining vakillari O'zbekistonga rasmiy tashrif buyurishdi. Mehmonlar shu 3 kun ichida Toshkent, Buxoro, Samarqand va Navoiyga borishga reja qilishgan. Bu tashrifning asosiy vazifasi O'zbekistondan Tataristonga, Tatarstondagi shu katta-katta idoralarga, zavod, fabrikalarga, bilasizlar, bu yerda ko'p har xil zavodlar, fabrikalar bor, shu KAMAZdan boshlab har xil qishloq xo'jalik sohadagi idoralar. Aynan shu ish beruvchilar uchun O'zbekistonda ishchilarni qidirish uchun kelishgan. Agarda siz ham O'zbekistondan Tatarstonga borib ishlamoqchi bo'lsangiz, aynan shu kunlar siz shu O'zbekistondagi bandlik vazirligiga murojaat qilsangiz, siz ham shu ro'yxatlarga kirishga imkoniyatga ega bo'lasiz. Agarda mani Tatarstondan ko'rayotgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bor bo'lsa, kommentarda yozinglar. Vaziyat qanday? Moskvadagi High Life qurilish maydonida o'zbekistonlik kranavshik vafot etdi. Ko'pchilik bu baxtsiz hodisaning sababi issiqlik deyishdi va kabinaning ichida qizib ketib, yuragi to'xtab qolgan. Lekin bir nechta vaqtdan keyin yana bitta ma'lumot keldi. Bu ma'lumot bo'yicha bu kranavshik yigit kranga tepiga chiqib, u yerda narkotiklarni iste'mol qilgan va shu natijada yuragi to'xtab qolgan. Men to'g'risi bu voqeaga ishonmayman. Mening fikrim bo'yicha bu holatni Rossiyaning politsiyasi o'rganib chiqish kerak. Chunki bilasizlar, Rossiyada stroykalarda kimdir vafot etsa, bunga javobgarlik juda ham kuchli. Birinchi bo'lib shu ish beruvchilar katta javobgarlikka tortilishadi. Sizchi shu narkotikka tegishli voqeaga ishonasizmi? Kommentariyada fikringizni qoldiring. Keyingi video Mariupoldan keldi. Bu yerda ana ko'rib turibsizlar, shu yil ichida o'zbekistonlik va tojikistonlik mehnat muhojirlar harakatlari natijasida qanday yangi shahar, yangi uylar, ko'chalar qurildi. Men bu aka-ukalarimiz bilan juda ham faxrlanaman. Hamma ko'rsin, qanchalik bu shaharni shu barpo etish, boshqatdan tiklash qanchalik harakatlar qilingan bir yil ichida. Buni tushunishingiz uchun oldingi Mariupolning videosini sizlarga ko'rsataman. Hurmatli do'stlar, bugungi yangiliklarimiz shu loyihalardan iborat. Sizlardan iltimos, podpiska bosib qo'yishni unutmang va kommentariyada savollaringizni qoldiring.
Sağ bo'linglar, hurmatli vatandoshlar.